Assalomu alaykum, qadirdon muxlis. Siz bilan har doim giday o'zining barcha uchun hamisha birdek qiziqarli bo'lgan, ham tarixiy, ham zamonaviy ma'lumotlari ila siz sevgan va siz hamisha kutgan kanal Turfa olam. Hozirgi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga organizmni kuchaytiruvchi ta'kidlangan preparatlar sababli vafot etgan bodybuilderlar haqidagi bir-birini takrorlamaydigan kerakli ma'lumotlarni taqdim qilamiz. Marhamat, tomosha qiling. 2020 yilning 9-sentyabr kuni butun jahon bodybuilding olami uchun og'ir yo'qotish bo'ldi desak, hech ham mubolag'a qilmagan bo'lamiz. Sababi, aynan shu kuni Chexiyalik dunyoga mashhur bodybuilder Yakub Shubertni dafn marosimi bo'lib o'tdi. 1988-yilda Chexoslovakiyada dunyoga kelgan Yakub Shubert 21 yoshida professional bodybuildingda Janob Koinot unvoniga sazovor bo'lib, butun jahon kulturizm olamida porloq yulduzga aylangandi. So'nggi ma'lumotlarga ko'ra, aniqrog'i Yakub Shubertning vafotidan keyin u bilan birga Pragada mashg'ulotlarda ishtirok etgan sportchini do'stlarining gaplariga ko'ra, Yakub so'nggi oylarda yangi turdagi steroidlarni qabul qilgan holda yana katta sportga qaytmoqchi bo'lgan. Uning o'limiga ham aynan shu steroidlar, ya'ni preparatlar sabab qilib ko'rsatiladi. Yakub Shubertni Pragadagi uyida kutilmagan vafotidan so'ng uni o'rgangan ekspertlarning xulosasiga ko'ra, Yakub Shubert, diqqat qiling, poliorgan yetishmovchiligi sababli bu olamni tark etgan. Poliorgan yetishmovchiligiga esa tibbiyot nuqtai nazardan qaralsa, organizmni ko'p turli preparatlar yordamida zo'rlash sabab bo'lar ekan. 1964-yilning 25-oktyabr kuni Avstriyaning Pak kommunasida tug'ilgan Andreas Münzer bodybuildingdagi o'zining professional faoliyatini 1986-yilda boshlagan va u o'z faoliyati davomida bodybuilding musobaqalarida yarim og'ir vazn bo'yicha, undan keyin esa aniq sanalarda 1989-yildan boshlab super og'ir vazn bo'yicha bir necha marta Avstriya, Yevropa va nihoyat jahon chempioni unvonini olishga muvaffaq bo'lgan. Andreas Münzer'ni sportdagi do'stlarini aytishicha, u qariyb barcha musobaqalardan oldin o'zining organizmini chidamliligini oshirishga xizmat qiladigan kimyoviy strukturasi, diqqat qiling, kaliy diuretikdan iborat bo'lgan inson organizmi uchun o'ta zaharli preparatlarni muntazam qabul qilib borgan. 1996-yilning 13-mart kuni Andreas Münzer Germaniyaning München shahridagi uyida qorin qismidagi juda qattiq og'riq sabab tez tibbiy yordamga qo'ng'iroq qiladi va o'zi hushdan ketadi. Uni operatsiya qilgan shifokorlarning München politsiyasiga taqdim qilgan xulosasiga ko'ra, Andreas Münzerning oshqozonida ichki qon ketish boshlangan. Qolaversa, sportchining organizmi deyarli suvsizlanib bo'lgan. Eng muhimi esa, professional bodybuilderni jigari umuman faoliyatdan to'xtagan. Shu boisdan uning yuragi dosh bermay, 1996-yilning 14-mart kuni Myunxendagi klinikada vafot etgan. Eron Islom Respublikasining Yez shahrida 1979-yilning 11-mart kuni tavallud topgan Bayto Abbaspur bodybuildingdagi o'zining professional yurishini 2013-yilda e'tibor bering. Bodybuildingdagi eng oliy musobaqa sanalgan Mr. Olimpiyadan boshlaydi va tasavvur qiling, Mr. Olimpiya musobaqasida u yer sayyorasining barcha nuqtasidan tashrif buyurgan sportchilar ichida 16-chi o'ringa loyiq topiladi. Xuddi shu 2013-yilda Abbaspur Mr. Yevropa unvoni uchun bo'lgan bahslarda 2-chi o'rinni egallaydi. Bayto Abbaspur 2015-yilning 25-avgust kuni Italiyaning Moschano San Angelo kommunasidagi o'z uyida tez tibbiy yordam kelgunga qadar vafot etgan. Shifokorlar esa kelib uni haqiqatdan o'lganini tasdiqlagan xolos. Keyin esa ma'lum bo'lishicha, aniqrog'i italiyalik ekspertlarning axborotlariga qaraganda, Bayto Abbaspur vaskulitdan, ya'ni qon tomirlarining yallig'lanishi va yorilib ketishi sababli bu dunyo bilan 36 yoshida vidolashgan. Bunga esa o'z navbatida birgina, u ham bo'lsa, betoxtov bir necha yil tavsiya qilinmagan va taqiqlangan, shuningdek, sinovdan o'tmagan anabolitik steroidlarni Baytoning qabul qilishi sabab bo'lgan.
1951-yilning 15-noyabr kuni Amerikaning Pensilvaniya shtatida tug'ilgan Mayk Mentser o'z davrida bodibilding bo'yicha 7 karra Mr. Olympia unvonini olgan Arnold Schwarzenegger bilan birga juda ko'p musobaqalarda bellashgan. Bodibildingdagi professional faoliyatini 1971-yilda Mr. Olympia bahslarida boshlagan Mayk Mentser faoliyati davomida 6 marta bodibilding bo'yicha bir qancha musobaqalarning mutlaq g'olibligini qo'lga kiritgan. 1980-yilda katta sport bilan xayrlashgan Mayk Mentser o'z faoliyatini xuddi shu 1980-yildan bodibilding murabbiyligida davom ettiradi. 2001-yilning 10-iyun kuni esa Mayk Mentserni shogirdlari Los Angelesdagi uning o'z uyida murdasini topishadi. Sportchi murdasini o'rgangan mutaxassislarning xulosasiga ko'ra, professional bodibilder Mayk Mentser so'nggi yillarda ilgariga o'z formasini tiklash maqsadida yana taqiqlangan preparatlar qabul qilishni boshlagan. Bunday organizmni zo'rlaydigan preparatlarni esa uni yuragi ko'tara olmagan. Eng qizig'i shuki, Mayk Mentserning akasi ham professional bodibilder sanalgan va u ham ukasidan bir necha kun keyin xuddi shunday yurak xurujidan so'ng bu olamni tark etgan. Bundan shunday xulosaga kelish mumkinki, aka-uka bodibilderlar taqiqlangan kuchaytiruvchi steroidlarni birgalikda qabul qilgan. Tanasini Michelangelo haykallariday san'at asariga aylantirishni istagan yoshlarga bu yo'lda Arnold Schwarzeneggerdagi kabi shuhrat, mashhurlik va uzoq umr tilab mavzuga xotima yasaymiz. Ishonamizki, rolik orqali siz uchun kerakli va qiziqarli ma'lumotlar taqdim qila oldik. Turfa olamdan yiroqlashmang. Siz bilmagan, biroq bilishni istagan turfa ma'lumotlar hal oldinda.